Assalomu alaykum. 2021 yil 1-oktyabrdan boshlab O'zbekiston qonunchiligida ro'y beradigan ayrim o'zgarishlarni eslatib o'tamiz. 1. Sement ishlab chiqaruvchilar uchun foyda solig'ining pasaytirilishi. Prezident qaroriga muvofiq sement ishlab chiqaruvchilar uchun foyda solig'i stavkasi 20% dan 15% gacha pasaytiriladi. 2. Hukumat qaroriga asosan 2021 yil 1-oktyabrdan avtotransport vositalari oynalarining tusini o'zgartirishga, ya'ni qoraytirishga ruxsatnoma berish bo'yicha davlat xizmati O'zbekiston Respublikasi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ko'rsatiladi. 3. Elektromobillar uchun alohida davlat raqami belgilari berish boshlanadi. Hukumat qaroriga asosan 2021 yil 1-oktyabrdan boshlab elektromobillar uchun alohida farqlovchi ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilari berish boshlanadi. Respublikaning barcha tuman shaharlarida yuridik xizmat ko'rsatish markazlari tashkil etiladi. Prezident qaroriga binoan Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi viloyatlar va Toshkent shahar adliya boshqarmalari huzurida yuridik xizmat ko'rsatish markazlari respublikaning barcha tuman shaharlarida tashkil etiladi. Shu munosabat bilan tuman shahar miqyosidagi bir qator davlat tashkilotlaridagi yuridik xizmat shtatlari tugatiladi. Auksion g'olibi tomonidan qabul qilinganidan pul mablag'lari yurtmasiga yetkazib beriladi. Prezident qarori bilan ishtirokchilar huquqlarini ishonchli himoya qilish maqsadida elektron auksion natijalari bo'yicha pul mablag'lari elektron auksion natijalari bo'yicha yig'iladi va auksion tomonidan obyekt qabul qilinganidan so'ng ular buyurtmachi hisob raqamiga o'tkaziladi. Eng nufuzli 500-talik ro'yxatdagi xorijiy oliy ta'lim muassasalarini bitirgan, ya'ni institut, akademiya, universitetlarni bitirgan davlat tashkilotlaridagi yosh xodimlarga ustama to'lab boriladi.